Assalomu alaykum. Oyi, dada, yaxshi. Alaykum Va alaykum assalom. Ke bola? Kel. O'tir. Ha, rahmat. Qani ovqatdan ol. Rahmat. Hay voy. Ha? Shoshma bola. Hı? Qo'lingni yuvmaysanmi? Qorayib yotibdi-yu. Dasturxonni kir qilasan. Qo'limni yuvganman, oyi. Bugun mashina motorini ochuvdim. Hech qisi yo'q. Qani ovqatdan ol. Xo'p. Voy. Voy, ana Abdullajon keldi. Assalomu Voy, alaykum. yurishlaringdan. Hormanglar. O'zimni Yaxshimisiz polvon oyijon? bola. Va alaykum Dada, assalom. siz yaxshimisiz? Rahmat o'g'lim. Shu desangiz, Sardor degan o'rtog'im kiyim do'kon ochibdi. Sizga bir zo'r narsalardan ilindim. Voy, Ko'ringchi oyi. qani. Adamga yarasharmikin? Qani. Ovora bo'psan-da o'g'lim. Xo'p. Dadasi. Yarashadimi? Yo'q, sar bo'p. Yosh yigit bo'lib ketadi. Oyoq Ko'rdingizmi? kiyim, ko'ylak, shim, hamma narsa. O'sha bor. yo'qmi? Baraka. Hammasi yaxshi. Rahmat. Bir duo qiling qani. Qani ilohi amin. Allohim omadingni bersin. Yuzingni yoriq, taningni sog' qilsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Rahmat. O'zi o'g'lim. o'rgilay. Joning sog' Alloh bo'lsin. topganiga boringga shukr ey. Oyijon, mana sizga. Ezbek. Voy. Ola qoling. Bola. Mayda chidalaringizga ishlatasiz. O'zim o'rgilay. Yig'ilganimiz yaxshi bo'ldi. Ha. Xullas, gap bundoq. Domimiz bitibdi. Ha. Ko'chib borib yashasa bo'lar ekan. Endi Abdullajon, seni ro'zg'oringni alohida qilamiz. Domga ko'chib borasan. Dadasi, nimalar deyapsiz? Voy. Nima dedim? Abdullajon hech qayerga ketmaydi. Oybekni chiqaramiz. Endi Abdullajon qariganimizda bizga yaxshiroq qaraydi dadasi. Bu nima deganing onasi? Dada, qo'limni yuvib keling. To'g'risi ham dadasi. Abdullajon qoladi, Oybek chiqadi. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Abdullajon, tayyorgarligingni qil. Ko'chib chiqasan. Xo'p. Dadasi, bu nima qilganingiz? O'char. Necha marta aytganman senga bolalarni biridan birini ajratma deb. Voy, men yomon gap gapirdimmi? Abdullaning ishlari bir yaxshi. Birga tursa hech narsadan qiynalmaymiz. Esi yo'q xotin. Hozir nima qilganingni bilasanmi? Bir o'g'lingni ko'kka ko'tarding, ikkinchisini yerga ko'mding. Voy, Oybekning ishlari zo'r paytda Abdullaga dom oldiruvding. Endi Abdulla bilan yashamoqchimisan? Bir narsani yaxshilab eshitib qo'y. Erkak kishini omadi bilan hazillashma. Undan ko'ra ikkala o'g'lingni ham duo qil. Ikkalasini ham ishlari yurishib ketsin. men Och, yop og'zingni. Sen onasan. Shuni unutma.